Anam kesel men demey, balam kesel men demey, hale yaman men demey, edab olemen. Canu cehanım benim, gülü reyhanım benim, solu bariyeb men demey, tamam olemen. Gözlerimin nursuz, siz kalbimin durusuz, alam ara mehirde, onalar meşhursuz. Siz bar hayat başkaça, unda yaşaş başkaça. Siz dualar kılsengiz, amet küle. Selamun aleyküm, azizem yurtlarım, yurtlarım. Ben sizlerge video orkalı müracaat bilen çıkmaktayım. Ben Hudaybirdi ve Nafisa Samarkand viloyati Kattaqo'rg'on tumaniga qarashli Tavron mahallasida istiqomat qilib kelyapman. Yoshim 48da. Mana 2 yil oldin og'ir xastalikka jigar sirroziga chalinib qoldim. Shundan beri o'zimizda Samarqandda davolanib keldim. Ahvolim og'irlashgandan keyin Toshkent tibbiyot akademiyasini gastroenterologiya bo'limida davolanib kelyapman. 5 yildan beri hozirda ahvolim og'irlashib qizil o'ngash tomirlarimni varikoz kengayish 4-chi darajasi qon ketish oyoqlarimda shish qorin bo'shlig'iga suv yig'ilyapti 2020 yildan qon ketish bo'lganda Toshkentda xirurgiya bo'limida qizil o'ngash tomirlarimni tiktirgandim. Shu xastalik bilan davolanyapman. Qonimda virus sonlari juda ko'payib ketibdi. Virusga qarshi preparat, tabletkalarni hammasini ichib turibman. Bu dorilarim ta'sir qilmay qoldi. Jigar sirrozini oxirgi bosqich ekan. Iloji bo'lsa jigar transplantatsiya qildiring deyishdi doktor. Bu Hindiston davlatida qilinarkan bu operatsiyalar. Bu juda katta mablag' talab qilayekan. Biz qishloq sharoitida yashaymiz. 3 nafar qizim bor. Turmush o'rtog'im ham doimo ish o'rniga ega emaslar. Uncha mablag' qo'limizda yo'q. Iloji bo'lsa hamyurtlarim, saxovatli insonlar yordam qilsalaringiz